Qurbonlik qonini avvalgi qatrasi yerga tushmay turib, Alloh taolo o'sha oilani, kimni nomidan qurbonlik qilinyapti? Butun oilani nomidan qurbonlik qilinyapti. Yo falon bir kishini nomidan qurbonlik qilinyapti. Yoki qoramol bo'lsa, 7 kishining, 7 ta oilaning nomidan qurbonlik qilinyapti. Butun oilani qurbonlikning qoni yerga tushmay turib, Alloh taolo gunohlarini kechirib yuboradi. Ikkinchi masala bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar: qurbonlik mollarimizni biz ulug'laylik. Ya'ni qanday yaxshirog'ini so'yaylik, kasalini so'ymaylik, cho'log'ini so'ymaylik, fazilatlirog'ini so'yaylik. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Azimu zahayakum fa innaha ala siroti matayakum." Qurbonliklaringizni kattaroq qilinglar, baquvvatroq qilinglar, yaxshirog'ini qilinglar. Chunki u sirot ko'prigidan o'tishliklaringiz uchun ozuqa bo'ladi. Demak, so'yilgan qurbonlik dunyoda so'yiladi. Go'shti kimgadir, boshi kimgadir, oyoqlari kimgadir va so'yiladi va yeyiladi. Sirot ko'prigida hisob kitob qilinayotgan vaqtda dunyoda qanday edi? Shoxlari, sochlari, junlari, holat qanaqa edi? Mana shu holatda kelib, sirot ko'prigidan o'tayotgan vaqtda bizga guvohlik beradi. Ya Robbi, qurbonlik hayiti kuni, qurbonlik vaqtida bu meni so'ygandi. Men buni shafoat qilaman, deydi. Va dunyoda biz qanday ko'ryapmiz uni? Junlari nechta? Tolalari nechta? Mana shu tolalar, sochlar adadi va miqdoricha Alloh taolo savoblarimizni ziyoda qiladi. Demak, biz so'yayotgan qurbonlikning butun umum ma'noda manfaati biz o'zimiz uchun. Go'shti ham o'zimiz uchun, qoni ham, po'sti ham, yegulik o'laroq, ehson o'laroq, savob o'laroq, butun umum barcha manfaati o'zimiz uchun. Shuning uchun bu sunnatga, bu amallarga, bu vojib narsaga har bir mo'min banda ergashmoqligi va Alloh taolodan fazilat so'ramoqligi kerak. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd.